assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ekranda ko'rib turgan mazali pishirig'imizni tayyorlaymiz juda judayam oson tayyorlanadi birinchi uch yuz millilitr iliq suvga bir choy qoshiq tuz solib aralashtirib olamiz tuzimizni eritib olamiz ya'ni bir yuz ellik millilitr o'simlik yog'i quyamiz ikki choy qoshiqda shakar bir choy qoshiqda drojja quruq drodan yaxshilab aralashtirib olamiz endi unimizni elab elab solamiz unni qanchaligini yozmadim yumshoq xamir bo'lguncha un solamiz ya'ni xuddi e, bulochkani bol xamiridagi bo'lishi kerak xamir judayam yumshoq ham bo'lib ketmasin ustini salafan bilan yopib 40 minutga issiq joyga qo'yib qo'yamiz xamir oshishi kerak ungacha nachinkasini tayyorlab turamiz 500 yuz gramm tovuqni go'shtini suyaksiz go'shtini ya'ni to'sh qismini somoncha qilib to'g'rab olamiz tovuq go'shtimizni to'g'rab bo'lganimizdan keyin piyoz ikkita uchta piyoz maydaroq qilib yarim oy shaklida to'g'rab olamiz uni ham bir dona qizil bulg'or qalampiri buni mayda kubik qilib to'g'raymiz ya'ni mayda to'rtburchak shaklida hovamizga 100 ml o'simlik yog'i solib qizdirib olamiz tovuq go'shtimizni solib yaxshilab qovuramiz 10 minutcha o'rta olovda tuz solamiz соевый sоuс solamiz 2-3 qoshiqda yaxshilab aralashtiramiz yarim choy qoshig'ida qizil bolg'ar kukunini solamiz uni ham aralashtirib piyoz solamiz suvi o'zi sekin sekin kamayishi boshlaydi ko'rib turganinglardek qovurishda davom etamiz piyoz solgandan keyin ham piyoz o'lgandan keyin 10-15 besh minut dimlab qo'yamiz past olovda bu orada xamirimiz oshib chiqdi xamirimizni olib yoyishni boshlaymiz xamirimizni dumaloq emas cho'zinchoqroq qilib yoyamiz xuddi lenta shaklida faqat kattaroq qilib o'rtasiga katta qilib yoyib olganimizdan keyin mazarelli siradan 250 yuz ellik yupqa parre qilib qo'yib chiqamiz ustiga qovurilgan tovuq go'shimizni qo'yamiz ustidan qizil bulg'or qalampirni to'g'ralganini qo'yamiz endi ikkita tomonini ham yopib chiqamiz mana yopib o'rab oldim hammasini endi kaftimizni kengligida kesib chiqamiz o'ralgan joyini pastiga qilib sirli joy tepada qolishi kerak ustiga salafan yopib o'n minutga qo'yib qo'yamiz yana ozgina oshishi uchun 10 minutdan keyin ustiga tuxumni sarig'ini suramiz ustiga bir dona pomidorni parre qilib to'g'rab bir donadan qo'yib chiqamiz parrelarini ham ozginagina ko'kat mayda to'g'rab ustiga sepamiz 220-240 gradusda 20-25 minut pishiramiz yana o'zinglarni duxovkalarga qaranglar mana shunaqa qizarib chiroyli bo'lib chiqishi kerak mana issiqligida ichlari yumshoqqina issiqligi uchun juda ham bo'lish qiyin bo'ldi sirlari oqib juda ham chiroyli mazali bo'lib turadi yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar bundan keyin yana yangi retseptlar chiqarishga harakat qilamiz albatta yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmanglar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling